Assalomu alaykum, Amirbek avtokanali hurmatli obunachilari. Mana bugun 2026-yil 20 may sanasida navbatdagi pritsepimiz tayyor holatda o'z egalariga topshirilmoqda. Hozir sizlar bilan shuni ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu pritsepimiz размер lariga keladigan bo'lsak, pritsepimiz размер lari 1.50 ga 2.50 размер dagi bir мост li pritsep bo'lib, тент li varianti, reshetkasi 70 sm bo'ladi. Mana ichlari, aziz obunachilar. Qo'yib, taglariga буровой truba, ikkita 52 rissorlaridan, ikkita amortizator qo'yib berganmiz. Ikkita 15 ballonlaridan to'qib berganmiz. Ip tortib o'ylashlarga mana bunaqa halqalar ham qilib berganmiz. Elektromontaj, парков har doimgidek o'z ichiga mana bunaqangi страховка ga zanjirlar ham qilib berganmiz. Xo'p, hozir akamizni o'zlari bilan gaplashamiz. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshimiz. Akajon, sizga ma'qulmi qiladigan xizmatlarimiz? Ma'qul, hammasi. Siz rozimisiz? Biz rozi. Sizlar rozimisiz deydi. Bizlar rozi, Xudoga shukr, aka. Iloyim yaxshi kunlarga xizmat qilsin, aka. Siz bizlarni qayerdan kuzatib kelyapsiz, aka? YouTube, Instagram, Instagramdan. Instagramdan, ha? O'zingiz qayerdansiz, aka? Qarol bozoridan keldim. Qarovul bozor. Qarovul bozor nechinchi safhiz? 11 safhiz. 11 safhiz. Siz rozimisiz, aka? Rozi. Nechi pulga baraka bo'ldi, aka? 11 million. 11 million so'mga, ha? Siz rozimisiz, aka? Rozi. Siz bizlarga obuna bo'lganmisiz Instagram sahifamizga? Ha? Ham obuna bo'lganmiz Amirbek avtoga. Amirbek avtoga obuna bo'lgansiz, ha? Shuna. Sizga shuning uchun, aka, hozir bitta sovg'amiz bor. Xo'p, buni, aka, kenayimlarga olib borib, Xudo xohlasa, u kishini ham xursand qilasiz. Rahmat. Siz rozimisiz, aka? Biz rozi. Akajon, Sog' bo'ling. barakasini Rahmat. toping. Sog' bo'ling. Gap yo'q, akajon, sog' bo'ling. Kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p, mana aziz obunachilar, kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. 12 ta viloyatga ham доставка miz mavjud, kelishilgan holatda 3 oydan 6 oy, 12 oygacha bo'lib to'lashga ham chiqarib beramiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing.